Bilasizmi uchun chumoli uyiga olib kirib ketgan bug'doy boshoqlari unib chiqmaydi. Chunki chumolilar yer ostiga boshoqlarni olib tushgandan keyin ikkiga bo'lib qo'yishar ekan. Olimlar aytishicha, bug'doy boshoqlari ikkiga bo'lib qo'yilsa, unib chiqmas ekan. Keyin olimlar shuni ham aniqlashibdiki, chumolilar kashnish donlarini yer ostiga olib tushib, to'rga bo'lib qo'yishar ekan. Keyin uni ustida izlanishlar olib borishib, shu narsani aniqlashibdiki, kashnish donlari faqatgina to'rga bo'lib qo'yilsa unib chiqmas ekan. Ikkiga bo'lib qo'yilsa ham unib chiqaverar ekan. Chumolilarga bu narsani ilmini o'rgatgan Alloh nuqsonlardan pok zotdir. Siz mana Jahongir haqida gapiryapsiz. Jahongir menimcha hazirlashdi. Chunki hazirlashib turadigan odati bor, menimcha hazirlashdi. Men hazil deb qabul qildim, lekin jiddiy qabul qilmadim. Zelenskiydan ko'pdan ilhomlandi. Men bir narsa demayman, lekin misol uchun Zelenskiyni agar unda o'ylab chiqib qaraydigan bo'lsak, Zelenskiyda bu ko'p yillar davom, ko'p yillar nima qilgan, tayyorgarlik ko'rgan, o'sha dasturi bor, partiyasi bor, dasturi bor, bu narsaga ko'p yilda harakat qilib, haligi birdaniga erishmagan, demoqchimanki, haligi bu endi mani fikrim bu, ketdik, bo'ldi, partiya tuzamiz, men prezident bo'laman deyishmasdi endi bu jiddiy masala. Bu xalqni ijtimoiy hayotini o'rganib borish bilan birga dastur qilib bo'lish kerak. Odamni endi agar haqiqatdan Jahongir haqiqatdan jiddiy hazil bo'lmasa, menimcha bir avvalo bir dastur bo'lish kerak. Xalqni ijtimoiy hayotini o'rganish kerak. Qolaversa o'sha partiyani ham avvalo bir partiya u o'zini ko'rsatish kerak. O'sha qaysi partiyadan chiqayotgan bo'lsa, partiya avvalambor nimadir qilib, xalqqa o'zini ko'rsatish kerak. Bu hazil narsa emas. Yangi yo'lda 8 yoshli qizni olib ketmoqchi bo'lgan begona shaxs qidirilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Yangi yo'l shahrida 8 yoshli qizni begona shaxslar olib ketmoqchi bo'ldi sarlavhasi ostida video xabar tarqaldi. Holat yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi izoh berdi. Qayd etilishicha, hozirda mazkur holat Yangi yo'l shahar Ichki ishlar bo'limi va prokuratura nazoratiga olingan va surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Asosiysi, o'quvchi qiz sog'lom va ota-onasi yonida maktabda darslarda ishtirok etmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 29-yanvar kuni 12:10 atrofida Yangi yo'l shahrida yashovchi 2013-yilda tug'ilgan 1-sinf o'quvchisi darsini tugatib maktabdan chiqqan vaqtida uning yoniga noma'lum shaxs kelgan va u bilan suhbatlashgan. Unga shirinlik olib berishini aytib, qo'lidagi maktab sumkasini olib birgalikda bozor tomonga harakatlangan. Ular biroz yo'l yurganidan keyin qizaloq u bilan ketmasligini aytib, xarxasha qilib yig'lay boshlagan. Shundan so'ng u qizga maktab sumkasini qaytarib bergan va o'zi yo'lida davom etgan. Ushbu holat ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan video xabarlarda ham aks ettirilgan. Holat yuzasidan kelib tushgan xabarga asosan shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, surishtiruv ishlari boshlangan. Surishtiruv davomida qizning ota-onasi video tasvirda aks etgan shaxsni tanimasligini ma'lum qilgan. Hozirda ushbu shaxsning kimligini aniqlash va holatga huquqiy baho berish yuzasidan shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari davom etmoqda. Daryo Trans xodimlariga fuqarolarga kuch ishlatish huquqi berildimi? Haydovchi qadrini yer bilan bitta qildi-ku bu oyog'i yerdan uzilgan zo'ravon xodim. Bu zo'ravonlarni nazorat qiladiganlar topiladimi? O'zidan ketib qolishdi. Nima qo'pollik qilyapsiz? Nima qo'pollik qilyapsiz? Siz qanday haqingiz bor? Ahvolni qilgan yo'qmi? Vaz aka, men iltimos so'rayman aka. Men qonun talabini bajarasizmi aka? Qonun talabini bajarasizmi? Vaz aka, gapiring. O'rgating bularga. Nima o'rgating? Gapiring, tushasizmi? Nima o'rgating? Tushing aka. Nima o'rgating? Tushasizmi? Nima o'rgating? Tushasizmi aka? Nima o'rgating? Nima endi qo'l qo'pollashyapsiz? Sizlar ahmoq qilyapsizlarmi bizlarni? Yo'q, ahmoq qilganim. Qarindoshlarim deyapman men. Qarindoshlarim. Familiyasi ayting, telefoningiz. Telefoningiz. Mahburat opa. Mahburat opa. Siz aytyapsiz. Mahburat opa. Bultar opa. Voy! Nima endi qilyapsiz? Nima endi qilyapsiz? Tushmam. Telefoningiz tushmagancha yo'q aka. 33lik. Andan minnat bor aka, ko'zim. Mana ishlagan uchun ham men tavzo. Pulga mindirganmi? Qarindoshlarim deyapman. Ochilboy Ramatov rossiyalik milliarder Iskandar Mahmudov bilan muzokara o'tkazdi.
26 yanvar kuni O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati qabullar uyida bosh vazir birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov raisligida Iskandar Mahmudov boshchiligidagi Rossiya delegatsiyasi vakillari bilan muzokaralar bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining Transmash Holding aksiyadorlik jamiyati bilan samarali faoliyati natijalari qayd etildi. Hamkorlikni yanada rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari belgilab olindi. Xususan tomonlar harakatlanuvchi tarkibni yangilash sohasida, ijtimoiy sohada va boshqa sohalardagi loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirilayotganligini ta'kidladi. Birgalikdagi ishlarni yanada sifatli tashkil etish maqsadida delegatsiyalar rahbarlari hamkorlikning asosiy yo'nalishlarini belgilab oldi va har bir yo'nalish bo'yicha mas'ul shaxslar tayinlandi. Bu yo'nalishlar O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati harakatlanuvchi tarkibini ta'mirlash uchun ehtiyot qismlari va butlovchi qismlarni xarid qilish va logistikani takomillashtirish, temir yo'l transportida yo'lovchilarni tashish sohasida birgalikda ishlar olib borish, signalizatsiya va aloqa sohasida yangi texnologiyalarni qo'llash, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati magistral va manyovr lokomotivlari hamda metro uchun vagonlarni yangilash kabi yo'nalishlarni o'z ichiga oladi. Xususan kelgusidagi hamkorlik chora-tadbirlarini o'z ichiga oluvchi yo'l xaritalari loyihalari ishlab chiqilmoqda. Chet elda qiyin ahvolda qolgan muhojirlarni qo'llab-quvvatlovchi jamg'arma tuzildi. Xorijda qiyin ahvolda qolgan mehnat migrantlarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga ko'ra, jamg'arma mahalliy byudjetning qo'shimcha manbalari hamda qonun bilan taqiqlanmagan boshqa mablag'lar hisobidan shakllantiriladi. Jamg'arma xorijda qiyin ahvolda qolgan mehnat migrantlariga quyidagi xizmatlarni ko'rsatadi. Xorijda mavjud bo'sh ish o'rinlarini taklif qilish, vatanga qaytarish uchun avia yoki temir yo'l chiptalari haqini to'lash, vafot etgan shaxs jasadini urf-odatlarga ko'ra tayyorlashda 1000 dollargacha xizmat haqqini va O'zbekistonga olib kelish uchun chipta haqqini to'lash. Jenbekov sud majlisiga chaqirildi. U bir kun avval Qirg'izistonni tark etgan edi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Sooronbay Jeenbekov sobiq bosh vazir o'rinbosari Dushenbek Zilaliyev ishi bo'yicha guvoh sifatida sud majlisiga chaqirildi. Jeenbekov bugun soat 13:00 ga qadar sudga kelishi kerak bo'lgan. Ammo Jeenbekov 2-fevral kuni haj amalini bajarish uchun Istanbul orqali Saudiya Arabistoniga uchib ketgan. Zilaliyev 2018 yilda boyliklarini noqonuniy o'zlashtirishda gumon qilinib hibsga olingandi. 2011 yildan 2017 yilgacha turli davlat idoralarida rahbar lavozimlarida ishlagan. 2020 yil oktyabr oyida sud Zilaliyevni 9 yilga ozodlikdan mahrum qilgan edi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Qirg'iziston sobiq bosh vaziri Muhammadkali Abilgaziyev ham qamoqqa olingani ma'lum bo'lgandi. Rossiyaning Nyu-Yorkdagi konsulligiga hujum uyushtirildi. Rossiyaning Nyu-Yorkdagi bosh konsulligi davlat departamentidan elchixonaga qilingan hujumidan so'ng diplomatik vakolatxonaning xavfsizligini ta'minlashni iltimos qilgan. Aniqlik kiritilishicha, Rossiyaga qarshi aksiya paytida noma'lum shaxs binoning old qismini qizil bo'yoq bilan bulg'agan. 14:00 dan 20:00 ga qadar bosh konsulxona binosi yonida Rossiyaga qarshi miting bo'lib o'tdi. Niqob kiyib olgan noma'lum shaxs bir necha marta bo'yoq otdi. Binomizning old tomoni bir qismi qizil bo'yoqqa bo'yaldi, deya ma'lum qiladi elchixona xodimi. Unga ko'ra, kun davomida aksiya ishtirokchilari soni turlicha bo'lib, maksimal soni 10 ga yaqin odamni tashkil etgan. Qayd etilishicha, diplomatik xizmat binoning tartibini ta'minlash uchun huquqni muhofaza qilish idoralariga murojaat qilingan, ammo butun aksiya davomida politsiya konsullikka kelishning iloji yo'qligini ma'lum qilgan. Biden Trampning migrantlarga oid bir nechta qarorini bekor qildi. AQSh prezidenti Jo Bayden mamlakatning migratsiya siyosati sohasida 3 farmonni imzoladi. Ulardan biri noqonuniy migrantlarni AQSh va Meksika chegaralarida ajratilgan bolalar bilan oilalarni birlashtirishga tegishli. Boshqa farmonlar migratsiya sabablarini bartaraf etish, shuningdek, AQSh chegarasida boshpana izlovchilarni xavfsiz va tartibli rasmiylashtirishni ta'minlash uchun Shimoliy va Markaziy Amerika bo'ylab migratsiya jarayonlarini tartibga solish va mamlakat immigratsiya tizimiga bo'lgan ishonchni tiklashga qaratilgan. Baydenning salafi Donald Tramp muhojirlarga nisbatan mutlaqo toqat qilmaslik siyosati doirasida Meksika bilan chegarada noqonuniy muhojirlar va ularning farzandlarini ajratish amaliyoti uchun tanqid qilingan. Keyinchalik Tramp chegarani noqonuniy kesib o'tganligi uchun hibsga olingan muhojirlardan bolalarni olib qo'yishni taqiqlovchi farmonni imzoladi. Eslatib o'tamiz, Bayden prezident bo'lishi bilan musulmonlarga oid farmonni imzolagandi.